Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz tomoshabinlari. Bugungi video roligimiz eng mashhur aktrisa Durdona Qurbonova biografiyasi haqida bo'ladi. Durdona Qurbonova 1998-yil 2-iyunda Toshkent shahrida tavallud topgan. U oilada 4 farzandning biri. Durdona Toshkent shahridagi madaniyat kollejini tamomlagan. Bu oilada yagona san'atkor emas. Uning singlisi ham bo'lajak xonanda hisoblanadi. Durdona Qurbonova mashhur aktrisa va hozirgi kunda qo'shiqlar ham ijro etyapti. U doimiy tarzda rasmlarini Instagram sahifasiga joylab boradi. Durdona Qurbonova ko'pchilikka million chiqishlari bilan tanilgan.